Kechirasiz. Rahmat sizga. Hayotimni qutqarib qoldingiz. Siz bo'lmaganingizda nima qilardim? Yaxshiyam borsiz. Sizni qanaqasi rozi qilsam bo'ladi? Bilmasam. Ha, bildim. Yuringda. Qayerga, qayerga? Qorningiz to'ydimi? Ha, rahmat. Lekin mani ko'nglim to'lmadi. Meni ham. Qanaqa sizni rozi qilsam ekan deb o'ylayapman. Men aytayim. Ha, bo'ldi, bildim. Yuringda. Qayerga, qayerga? Baribir ko'nglingiz to'lmadi. Qanaqa qilib sizni rozi qilsam ekan? Men o'zim aytsam bo'ladimi sizga? Mayli. Jinniroqmisiz siz? Men bekor qutqaribman, o'zi borku, boshqa odam qutqarganda любой qiz borku, mayli deb bergan bo'ladi. O'lib ketishingiz ham mumkin edi ana shu yoqda. Ha, bo'pti, bo'pti. 16 olib beraman unda. Ey, yo'q, ey, 17 dedim-ku, so'zi rangida. Agar boshqa odam qutqarmabman, jon deb mang deb berib beraydi. 17. Qoshlaringni terib terib qayerdilar yor yor.